Assalomu alaykum. Kechasida ham mana akalarimiz keldi, mashina ko'ryapmiz. Mashinalar kechasida ham sotilaveradi, akalar. Qorong'ida ham mashina sotamiz. Ko'raverasizlar mana. K5, Malibu halidan bor. Akalarimiz bilan mana. Mashina oldin ko'rib qo'ydik, yoquvdi. Shunga mana kelib olib ketadi endi mashina, xudo xohlasa. Akalarimizga qulay bo'lsin mashinalar. Kimga shunaqa mashinalar kerak bo'lsa, aytaverasizlar, xudo xohlasa aloqa qilib ko'ramiz. Qulay bo'lsin mana akalarimizga mashina olib ketdi mana. Yaxshi kunlarga minsin. Kelaverasizlar akalar, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha chiroyli qilib olib berishga harakat qilamiz. Mashinani oxiridan bor mana. Ancha kech qoldik. Mashina 4ta ko'rib, oxirgi 5-chisi yoqdi. Ana shunga kech qolib ketdik. Sovuq bo'lsa ham mana. Mana har xil inomarka mashinalar, ichkarigani o'zi mashinalar bor. Aloqa qilsanglar, top, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Shularni topib berishga. Kreditga va naqd pulga sotamiz. Kelib bemalol test drive qilib ko'raverasizlar.